Uyingizda har bir detal mukammal ishlanganida haqiqiy qulaylikni his etasiz. Engelberg Termo 105 amalda mukammallikni tanlaydiganlar uchun flagman tizim. 105 mm alyumin profil va 54 mm kenglikdagi termoko'prik. Bularning barchasi maksimal issiqlik barqarorligi va yuqori energiya samaradorligi uchun birlashgan. Balandligi 3000 mm gacha va kengligi 1000 mm gacha bo'lgan yirik konstruksiyalar uyga maksimal darajada yorug'lik kirishini, ochiq panoramali ko'rinishni ta'minlaydi va shu bilan birga shovqin hamda sovuqdan ishonchli himoya qiladi. Eng yuqori ko'rsatkichlarga ega Termo 105 uyingizdagi eng muhim bo'lgan bolalar xonasi va yotoqxona uchun barqaror sokinlik, issiqlik va qulaylikni yaratadi. Har bir detal millimetrgacha aniq muhandislik bilan ishlanadi. Ishonchli mexanizmlar esa uyingizda yillar davomida mukammal darajada xizmat qiladi. Bu shunchaki rom emas. Bu uyingizda muvozanat, qulaylik va mukammallikni yaratadigan yechimdir. Engelberg Termo 105 sifat va qulaylikning asl qiymatini biladiganlar uchun. Imzo, uyingiz uchun to'g'ri tanlov.